Публика ga o'ynama, kamroq gapir, jallab. Ey, men любой ni og'ziga pul bilan olib kelgan bo'laman, tushundingmi? Ha. Assalomu alaykum. Публика ga o'ynama, kamroq gapir, jallab. Ey, kechgacha pulni qilib qo'y, короче, tushundingmi? Давай, telefon qilaman kech. Pachka salfetka bergin. Olomon tashlab yubor. Tushunmadim. Olomon tashlab yubor. Qayerqa tashlayman? Musorga. Men senga musorchiymanmi? Odam tashlayapsan? Odam tashlaydigan musorni tashlaydiganimi? Musor ham tashlab qo'y, hech nima bo'lmaydi. Sen o'zingni kim yasab olgansan? Yomon tashlab qo'y, короче. Nima bo'lyapti? Nima otyapsan buni? Tashlashim qiyinmi? Ey, Nima ey? tashlab qo'yasan dedim mana shuni. Tashlamasamchi? Tashlaysan. Tashlamasamchi? Nima bo'lyapti? Nima bo'lishi kerak? Nima bo'lishini tushuntirib qo'ysam qiynalib qolasan. Kimsan o'zi? Yomon tashla, короче, musorga. Degan senga nima? Любой narsa mumkin deganimi? Sal og'zingga qarab Ha. gapirsang oy. Sen g'o'dinlama, e. Klientga shunday g'o'dinlab gaplashasan. Sen kamroq gapir, men boshim og'riyapti, короче. Mana moloni ol, tirikchiligingni qil. Ma. Og'zingni yop. Ey, boyvachcha, olib qo'y mana pulingni. Nima o'ylayapsan o'zingcha pul berib? Pulni mensimayapsan. Seni mensimayapman. To'sh Tamom. mashinadan. E, mana bilan Amerikaga borasan. To'sh mashinadan. Normal gaplashaver. To'sh mashinadan deyapman. Olib borib qo'yasan, короче. To'sh mashinadan. Olib borib qo'yasan, короче. O'zim ushlab turibman bola. Ey, ey. Va pul mana. Ey, Men senga, ey. Nima bo'lyapti? nima bo'lishi kerak? Nima bo'lyapti? Tushgin mashinadan. E, To'sh mashin- mashinadan. Yo, mashinada gaplasha olmaysan. Любой yerda gaplashadi. Ha, cho'ntagingga ham yo'q ekan, qistirib qo'y. Indamay ola olmaysan, xursand bo'lib. Ey, 2 kun kechki ishlaysan ham unga. Ey, bir so'm bo'lsa ham Oo, halol polol Men, ishlaymiz. men любой ni og'ziga pul bilan olib kelgan bo'laman, tushundingmi? Pulingni cho'ntagiga solib qo'y, boyvachcha. O'zingda bo'lgin, maylimi? Ey, normallik bo'la ol o'zing. Hozir maqsad nima bo'lyapti? Chiqishdan уже saylishni Sen, men boshlayapsan. senga sayilganim yo'q, как klient qatori gapiryapman. Sen meni tanimaysan shekilli, a? Men seni tanishga должен emasman. Kimsan o'zi sen? Tanib ol, surishtir. Menga mashina chiqib $100 beryapti. Kim desang, hamma taksi taniydi. Yo'q, akamiz u deydi. Tushundingmi? Ha, palon mon sekin uyga borib choy ichib kelasan, ha. Ol boshimga hayda. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti?